Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun sizlarga yana 2 etajli hovli joy ko'rsataman. Ko'chmas mulk. Biza xudo xolasa Urganch rayonmi, shaharmi beringda? Rayona kiradi ekan. Yangi Ashxobodskiy ko'chadamiz xullas. Xanqa yo'ldan kelasizlar. 50-maktaba urilib turib, sirasi chapa burilasizlar, chapa burib yo'lning oxiridan yuraysizlar o'zi. Yo'lning oxirida o'zi o'ngga ko'cha bor, chap tomon toza xo'jalik, bu ham namunali uy bo'ladi. Yana shuda oxirida joylashgan. Shunday gengalmi? Enicha buni? Eni 10. Eni 10, uzinasi 11 ham. 11 ham. Общий shunda kvadrati bo'ladi? 15 kvadrat. 115. Gaz kelib turibdi yana, ko'rib turibsizlar. 50-50 etib solinganmi bu? Pasti pishgan, yuqorisi xom bilanmi? Aralash. Aralash. Shunda 50-50 taxlangan. Yaxshi. Asa ichariga kirib ko'raylik qani. Hozir xonalardan sizlarga aytib o'tib ketamiz kvadratlardan. Yine. Tak, soğudan çıkıp turibdi ekan, ha? Hozir bize bir yerini kvadrat ham aytamiz, eni bo'yini. Tak. Uzunasini shunda bizada bo'ladi. 5 dan ziyodroq bo'ladi ekan, ha? Mana beradi ekan. Tak, asman 1 minut. Şunu görüp verin kana. Gözetmeli tuttu bu aparat. Yaxşı. Ağızdaki buralarımız. Bir yaşında 5, tak 25 kvadrattan 25 yarımdan ziyade kadar yani teşhirganımızda. Bir yanımız zal mı? Plitke bilen basılgan. Yukarı ikinci taş balar mı? Balar. Ya ondan plitke mi? Balar. Balar. Birinin uzunası 5'ten ziyade yani. 5 o 0.16 dedi. Şunda 18 yarım kvadrat eken bir yer. Yenine buladı. 3 metre 693 hop çıktı. 18 o 524 yerimiz. Spalnyamızdan Spalnyamız 3 metre 824 hop çıktı. Bir yanımız hop çıktı. 3 metre 725 14 yarım kvadrat başlayken bu xonamiz. Bir banyamız mı indi? Samuzel bo'ladi. Hojatxonam beri joylashamiz shunda? Bunu 72 yukarı. Bir Aşkana. oshxonamiz bo'ladi, kuxnyamiz bo'ladi. Bu yerdan bir ko'raylik qani. Tak, uzunası 3 metre 783 yana bo'ladi shunda 12 yarım kvadrat ekan bu. 12 yarım. Ne ham ikinci etajam shunday mi? Razmeri bir xil. Qani men yuqorisini ko'raylik qani. Yuqoriga bo'lar. Montajlar qilingan ekan. Tak. Hı. Şunlarla. Birinin iç halatında tapşıramiz indi xudo xolasa. Halasala pat gülüç. Xolasa iç halatında. İnç halatında açasın deyimiz birini. Şunu 550 gelişip veremiz. Geleceğinden yeri bağ. Tamam. Bartilerden okulamız. Batır maşin donmasam buladı. Şunlarla. Sağol olsa telefon uraveririz. Telefon numarayı aytmanglar. 93 749 30 30. Yazıp kaldıramiz ekrandan telefon numaralarını bemalol murojaat qilaverasizlar. Sağ olun.